Buna qılış gedir. 200 tam 200 də. 250 tam aş 250 də. Xoşalaq toymasa 300 də aş gəl. Bax hökəzə indi bunu qıb gəpir verir mümkün, lakin bu alaqıda mavzu. Şunun üçün məsələdən cüdəyəm cüdəyəm iltimas qılardım. Buna qəngi ortaqca gəp Toshkent şəxərgə keltirilməsliyini. Mana şu ko'p nimalar bu xizmatlar, ayniqsa tadbirkorlik xizmatlari, o'sha to'y o'tkazish bo'yicha ham xizmatlar tashkil bo'lgan restoranlar, mana mana shu yerda biz restoranlarni nimalarni ham chaqirib bir gapirishganimizga qanchalik noto'g'ri nimalarni qilib yuborishgan edi. U qilyapti, bu qilyapti deb. Lekin ularga ham aytish kerak, juda katta mingtalik restoran qurib yuborgan bo'lsa, endi gostinitsaga aylantirsin. Mingta odamni chaqirib to'y qilmaydi endi. Buni javobgarligi bo'ladi. Va kim qilish kerak buni? Kim boshlash kerak deganda rahbarlar. Internetda o'qiyapsizlarmi? Internetda nima deyshyapti? O'zlari uchun chiqaribdi. Birinchi o'zlari nima qilsin bunga? Ro'yo qilsin deyapti. Rahbarlar, hokimlar, hokim o'rinbosarlari, hamma darajadagi rahbarlar o'zi namuna bo'lib mana shunday marosimlarni o'tkazish kerak. Shundagina xalq biz orqamizdan ergashadi. Qachonki biz o'zimiz dabdaba qilaversak, xalqdan talab qilsak, kulguli ham bo'ladi. Ertaga karikatura qilib o'zimizni chiqarib qo'yishadi yana. Shuning uchun sizlardan shu narsalarga iltimos bo'lardi.